Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, qadrli YouTube kuzatuvchilar. Akalar, bugungi videomiz maxsus bo'ladi, eksklyuziv video bo'ladi. Videolarimizda oxirigacha ko'rib, bittadan like bosib, o'z fikrlaringni kommentariyada yozib o'tinglar. Inshaalloh sizlar xohlagan, sizlar kutgan bugun toza arrashan qo'ylar chiqadi. Qo'ldan kelgancha to'liqroq va batafsil ma'lumotlarni sizlarga yetkazib berishga harakat qilamiz. Yangi obunachimiz Ahror Behdi xonadonlariga keldik. Xudo xohlasa, bor ma'lumotni Ahror Behdi o'zlaridan olib berishga harakat qilamiz. Oxirigacha ko'rib, bittadan laykni bosib qo'yinglar. Mana shunaqa toza arrashan qo'ya olaman degan akalarimizga jo'natib qo'yish eslaringdan chiqmasin. Bugun hafta kuniga juma, hammalaringga juma yomlaring muborak bo'lsin deya 16 may 2025 yil. Manzilimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'i. Ahror Behdi xonadonlari keldi. Hormang, Ahrorbek. Obunachilar, tuzukmisizlar? Qo'llaridan kelibdi, Ahrorbek, a? Xudo xohlasa, bugun zo'rlardan keldi. Toza arasha elitalaridan. Elitalaridan zo'rini boqaman degan akalarimiz uchun, quruqlikka qo'yga qo'shaman, zo'rini qo'shaman degan akalarimizga qo'chqorni qaranglar. Mashalloh, ideal. Hamma tomonlama kelishgan dumba разрез larni qarang. Mana, oyoqlari. Ahrorbek, buni yoshi qanaqa endi? Yoshini ayting. Yoshi, buni yoshi qo'zi. Qo'zi, a? Hali qo'zi Xudo bu. xohlasa, Hali bu yana dagansa katta bo'ladi. O'sadi hali. O'sadi bu. 1 metr osta kerak, a? 1 metr bo'ladi, xudo xohlasa. Qo'chqorni qaranglar. Hamma tomonlama kelishgan. Oling mana. Yaxshi nasl olasiz. Sovlig'i bor akalarimiz shuni qo'shsalaring, inshaalloh yaxshi bola beradi. Mana. Разрез am до конца разрез mana. Quloqlari, горбонос lari вообще ideal mana. Qo'chqorni hamma yeri zo'r. Hamma tomonlama kelishgan. Junini ham ko'ryapsizlar. Brend rangdan, sim jun, o'smaydigan jundan. Qo'chqorimiz haqiqiy uddor ekan. Bo'ylariga keladigan bo'lsa, bo'ylarini nechi chiqadi примерно? Примерно bo'ylari Bir 90, 85 plyus chiqsa kerak, a? 85 plyus. 85 plyusga 90 ham olaverasizlar. chiqadi, 85 plyusga olishaversin. 85 plyusga olaverasizlar, hurmatli obunachilar. Inshaalloh qo'chqorimiz zo'r. Ag'ini ham o'gircha, ag'ini ham bir ko'rsatib qo'yaylikchi. Mana, qo'chqorni qaranglar, haqiqiy brend rangdan, oyoqlari baquvvat, hamma tomonlama kelishgan. Inshaalloh aloqa chiqinglar, доставка larni qilib, chiroyli qilib yetkazib beramiz. Aka, aytalarmi, bir yurishlarini ham bir ko'rsataylikchi. Mana. Yurishini qaranglar buni, otga o'xshaydi jonivor. Hop, Ahrarbek, buni narxini ayting, bo'ladigan narxini. Bo'ladiganini aytay. Ha, kelishtirib. 950 ming dollar demayman buni. Oxirgi bitta narx ayting, to'g'ri kelsa. Oxirgi obunachilarimizga ham arzon qilib beraman. Xudo xohlasa, yo'lidan 850 dollar доставка ni yetkazib beraman o'zim. 850 dollar, ha? Ha. 1000 dollar, 1100, Yo'q, unaqa emas. Narx yo'q. 850 dollarga доставка ni qilib yetkazib beraman o'zim. Ana, akalar, narxi omad zo'r bo'ldi. 850 dollar, доставка si bepul. Bunaqa qo'y kamdan kam. Aloqa chiqinglar, chiroyli qilib доставка ni qilib yetkazib berasiz, a? Xudo xohlasa, доставка larni yetkazib beraman. Telefon qilishaversin, telefon ish bitadi, xudo xohlasa. Bo'ldi, akalar, bo'lmasa keyingi partiyalarga ketdik, oxirigacha ko'rib turinglar. Akalar, mana qo'chqorni qaranglar, mashalloh, haqiqiy ayiq polvonidan ekan. Mana buni ham dumba разрез lari до конца разрез. Ahrorbek, zo'rlaridan kelibdiyu, jo'ra. Inshaalloh, bugun zo'rlardan keldi obunachilarimizga. Mana, qo'chqorlarni qaranglar. Bu qo'chqorlarni o'zi bilgan biladi, toza arrashan zo'rlaridan, akalar. Qulog'ini qarang. To'shidan bir surib qo'yingchi, ko'rinmayapti, pisib turibdida, akalar. Mana, oyoqlari o'ta baquvvat ekan qo'chqor, идеальный holatda. Mana, quloqlarini qaranglar. Quloqlari. Yuzlari oq jonivor. Mana bu ham simjun щётка da, akalar. Mana bo'yda qarang, quloq, горбонос, hamma tomon kelishgan, oyoq kengliklari. Akalar, zo'rlaridan kelibdi, shoshilinglar, bunaqalarni kamdan kam. Xudo xohlasa, zo'rlaridan, go'zallaridan boqaman degan akalarimiz aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, Доставка larni- bugun qo'ylar narxi sinadi, Davronbek. Sinadi, a? Sinadi bugun qo'ylar narxi. Mana, Ahrorbek do'stimiz zo'ridan olib kelib qo'yibdi. Telefon qilinglar, aloqa chiqinglar, inshaalloh доставка larni qilib yetkazib berasiz, a? Доставка larni hamma yo'g'ini o'zim qilib beraman. Yeb ichish, hamma yo'g'i garantiya qo'yiladi. Xudo xohlasa, Bejo'ja. nuqsoni yo'q. Nuqsoni yo'q. Qo'zi bu ham hali mana. Qo'zi? Qo'zi bu ham. Mana, mashalloh. Akalar, hop. Buni narxini gapiring, Arorbek. Narxini Buni ham bo'ladiganini aytib, Bo'ladigan issiqda o'zimizni ham qiynamaylik, qo'yni ham qiynamaylik. Obunachilarimizga boru bonus qilib beraman buni. Oxirgi narxini ayting, Arorbek. Buni ham 850, 900 demayman. Hop. Oxiri 700 dollar qilib beraman mana buni. 700 dollarga доставка sini qilib доставка sini qilib beraman o'zi. Yetkazib berasiz. Yetkazib beraman. Shoshilinglar, akalar, bunaqalari kamdan kam. Oling mana, urug'likka qo'yga qo'shaman degan akalarimiz uchun shoshilinglar. Mana shunaqa zo'rlaridan olinglar. Ag'ini ham bir o'girib qo'yingchi, ag'ini ham bir ko'rsataylikchi. Mana. Inshaalloh tozasidan. Akalar, aloqa chiqaverasizlar, shoshilinglar, bo'lmasa keyingi partiyalarga ketdik. Laykni bosib kuzatib turinglar. Mana, akalar, 3-partiyamizga Qo'chqorni qaranglar. Idealmi? Xudo xolasa Ahrorbek zo'rlaridan olib ketdilar mana. Qo'chqorni qaranglar. Hammasi zo'rda, hammasi xil. Buni xillab olish oson emas. Dumba разрез, mana quloqlari. Qo'y o'ta Haqiqiy baquvvat. Baquvvat ekan, a, Qo'chqor, a? O'ta baquvvat. Qo'chqor haqiqiy baquvvat qo'chqor ekan. Olinglar, akalar, mana. Yoshi qanaqa buni, Arorbek? Yoshi qo'zi buni ham hali. Qo'zi, a? Tish ham yormagan qo'zi. Yoshi qo'zi, hali ikki tish ham bo'lmagan, tish hamda yormagan. Oyoq joylashuvlari, hamma joyi zo'r. Belini qaranglar, baquvvatligini. Jonivor. Qo'yga xotirjam qo'shsalaring bo'laveradida. Hamma qo'chqorimizda ham. Qo'ylar Xotirjam. zo'r xolos. O'zi bular- Zo'rlari kelgan. O'zi bular ulug'likka, nasllikka, akalar. Xudo xohlasa yaxshi nasl olamiz degan akalarimiz aloqaga chiqaverasizlar, доставка ni qilib yetkazib beradi. Ag'ini ham bir o'girchi, ag'ini ham ko'rsataylikchi. Mana, qo'chqorni qaranglar. Ideal. Videoni, akalar, ko'p cho'zmaymiz. Tez-tez issiqda telefon ham qizib ketyapti. Xo'p, Ahrorbek, buni narxini gapiring. Buni ham narxini bonus qilib beraman. Bonus qilib beringchi, bir sindiringchi narxni. Sindiraymi? Ha. Buni ham 700 dollarga доставка sini yetkazib beraman. Доставка sini Доставка sini. 700 dollarga. 700 dollarga. O'tadigan joyi bormi? Telefon qilishaversincha, xayrini qilib beraman. Xayrini qilib berasiz, bir 650 ga berasiz. Telefonda ish bitadi, telefon qilishaversin, xudo Bo'ldi. xohlasa. Telefon qilinglar, Ish bitadi. 700 dollarga chiroyli qilib, xayrini qilib yetkazib beradilar. Qo'y zo'r, xudo xohlasa. Shoshilinglar, xudo xohlasa bitta qora sovliq bor endi, a? Qora sovlig'i. Arashan sovliqdan. O'shani olib chiqib sizlarga ko'rsatib beramiz. Layk bosib kuzatib turinglar. Oxirida bitta zo'r bonusi bor. Bonus, Suv a? tekin deydi-yu, Ha. undan ham tekini bor. Yana, a? Yana bitta zo'ri. Bo'ldi. Ko'rib turinglar, akalar, kuzatib. Manbek, mana Arashan sovlig'idan olib kelib qo'ydim, xudo xohlasa. Qora kishmishdan, a? Ha, Mana zo'ridan. Qo'yni qaranglar, mana. Qo'yga qo'shadigan quloqlari shalpan quloq, qo'y sovliqni qaranglar. Sovlig'idan so'ragan akalarimiz juda ham ko'p edi. Горбонос quloqlari hamma tomonlama kelishgan ekan. Dumba разрез. Olinglar mana, akalar, sovliq so'rovdilar. Xudo xohlasa zo'ridan ekan. Mana. Quloqlari mana. Qo'zi bu ham. Qo'zi, a? Qo'zi bu Tish ham. yormagan. Tish yormagan. Dumba разрез lari zo'r. Sovliq haqiqiy ideal ekan mana. Olinglar mana, zo'rini boqaman degan akalarimiz. Yoshi qo'zi, Yoshi qo'zi hali, tish ham yormagan. Tishi ham yormagan. Kallasi gabon. Qo'yga qo'shgani tayyorda. Mana. O'zi juni to'lab tushib ketadi mana. Qaranglar, bu to'sh boshlagan. Inshaalloh sovliq zo'r ekan. Buni, Arorbek, narxini ayting. Bo'ladiganini Bo'ladigan narxini ayting. Obunachilarimizga og'risin bonus qilib beraman dedim-u. Ha, 550, 600 demayman. Hop, 450 dollarga доставка qilib beraman. 450 ga. 450 dollarga. 450 dollar доставка si bepul qilib yetkazib beradi. Qo'yda qarang. Telefon qilishsa, xayrini qilib o'tib berasiz. Xohlasa telefon qilishaversin, telefonda ish bitadi. Telefon qilinglar, xayrini qilib, chiroyli qilib o'tadigan joyi bor, o'tib beradi. Xo'p, akalar, bugungi mana shular, a? Mashinalar xohlasa bugun. Mana shu qo'ylari bor ekan. Inshaalloh qo'ldan kelgancha ma'lumotlarni olib berishga harakat qildik. Videolarimizga layk bosib, obuna bo'lish eslaringdan chiqmasin. Eng zo'rlari Davronbek uz kanalida chiqadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammalaringga, chorvalaringga Alloh taolo baraka bersin. Hammalaringga juma ayyomi muborak bo'lsin.